Vay, ertalab tushibdi-yu, uyg'onish kerak. Tak. Hoppa. Qornim ham ochib ketdi. Ha, boydan o'g'irlagan pullarimizni hammasiga imoratlar qurib mazza qilib yashayapmiz. Tak. Hello, Rezo kutyapti. Birov qilasan. Ishiga mo'zimmi? Kitayskiyda, Xitoydan kelgan. Buzilib qolgan. O, imoratlarimiz bizi. Hozir bitta muhim joyga kirib chiqay. Hoppa. O, yuzimga qara olaychi qani. Yaxshi hammas. Parol tutta birligini hech kimga aytmaslik kerak. Askarlar nima qilishyapti kana do'stlarim? Allohga barham, men uxlayotgan bo'lsa kerak bular ham. Eshik ochiq ekan. Bolla qilasizlar, yaxshilab oldinglarmi? Hammasi yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, zo'r. Tinchmisizlar? Behol smart. Javob oxir qilasizlar. Bolla qaranglar. Bugun g'oyani bombasi bor-da, korchak hammamiz yig'ilishib, chorvoqqa cho'milgan boramiz, nima deysizlar? Nimaga hammalar? Narkomanlarga o'xshab qilishyapsizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Xullas, kompyuterni o'chirib qo'yinglar nimani. Yo'q, Redruk video chiqaribdi-yu, obuna qilib qo'yinglar. Qaranglar. Bo'lmasa hozir ovqat yeb olamiz. Kelinglar, ovqat beray hammalarga. Menda edi-da ovqat kecha olib. Har doimgidek. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bitta bering menga, qonim oshiroq. Hammaga yetdi. Yaxshi, go'sht hammaga yetdi, to'xtang. Dirovga yetdi, xo'p. Hammalar yila. Bo'lmasa hozir hamma narsalarni yig'ishtirib chiqsanglar, cho'milgan boramiz, narsalar mana bu taraflar, men ham hozir shunday kiyinib chiqaman, xo'pmi? Bo'lmasa cho'milgan boramiz, qani. Xo'p. Ketdi. Vo, mazza qilib cho'milyapmiz va bolalar, hammasi yaxshimi? Chorvog'i yoqdimi sizlarga qanday? Hammasi cho'tkimi? Bo'lmapti. Akulalar bo'lishi mumkin bu yerda. Bolalarni ko'ryapsizlarmi, даже suvga bir yildan beri tushmaganda, shuning uchun kiyimlari bilan tushib ketdi, do'stlar, cho'kib ketmasa bo'ldi bular, qaranglar. Ritsir kiyimlari bilan suvlarga tushib ketgan. Mazza qilib cho'milamiz-a, bo'lmasa kechqurun uyga boramiz. Qani, go'shtlarni shashliklarni pishiringlar, qo'ralarni tayyorlanglar ularga. Xo'pmi? Bu javohir qo'nimani tayyorlang. Javohir o'zimiz bolada, bu nima? Yaxshi bola. Davay, tushdik, tushdik, tushdik. Davay, bolla vaşçı maza qıldıq ya. Oo. Daryo yoxdur mu? Yana biror kim boramiz xudo olsa. Vaşçı. Tengi zafar nima qorni katta boylar bilan boramiz da xullas. Ketdik. Oppas. Ixtodim tushinglar. Yuz. To'xtanglar bolla. Qayting bexiz orqaga qayting. Qaytinglar, qaytinglar, qaytinglar. Kirmanglar. Tak. Men pisaytim bor-da. Chota. Chota nima? Eshik ochiqmi bolla? To'xtanglar, sekin kiramiz. Qani? Ha, bitta. Sizlar mashina tekshiringlar. Qolgan xonalarni tekshirib chiqaman. Mashinada turinglar. Tak. Mashinada o'tirib turinglar. Meni qurolim bor-da, nima? Qolganlar ham qarab tursin eshikka. Tak. Qarash kerak. U! Hech narsa yo'q, hech narsa yo'q. Otilib ketdi. Yo'q, bu yerda hech narsa yo'q. Qolgan komptalarni tekshirishim kerak. Yaxshi, ehtiyot bo'linglar hammanglar. Chota. Xo'p. Bitta hech narsa, eshik yopilib qoldimi? Xo'p. Bitta men tualetda kelmam bo'lardi ya, tualetda. Bu qarashim kerak. Xo'p, qani. Kim bor bu taraf? Ha, eshik ochildimi? Bu tarafta hiç kim yok, boşxonamiz. Benim. Ha, dostlar, bu benim seyfim değil mi abi? Keyin ko'rsataman dostlar. Ochile, kitayski eshik. Yopil. Tak. Bitta ham menimcha hiç kim yok ha? Hiç kim yok, televizor tokdan uzishmabdi, kresaga. Tokni pulini to'lashmaydi-da. Bolalarga aytishim kerak borib. Tak. Bolla, ishlayapsizlarmi?
Bolla. Ha, eshitdim. Xullas qaranglar. Hozir eshik ochib qo'ygan, ketishimizda yopib ketuvdik eshikni. Agar eslagan bo'lsa, dragon eshikni yopdi. Karochi, nimadir sezimda men nimadir yoqmayapti menga. O'shaning uchun Martin bilan Javohir qanisizlar, Javohir? Mana. Endi hozir qo'riqchilik bo'yicha ko'p nima ko'rsatgansizlar-da? Yuringlar men bilan. Qaranglar. Mana shu yerda turinglar, ikkalinglar qo'riqlab turinglar, xo'pmi? Iltimos. Mana shu yerdan mana qo'riqlab tursanglar. Bazani xudo qolsa, o'zi kechishyapti, keyin kirib uxlaymiz-da, maylimi? Sizlar qo'riqlanglar, ertaga xudo qolsa boshqa almashamiz. Bak ishini yopinglar, hamma uyga kirsin. Askarlar xonasiga kirib uxlaylar. Men ham uyimga kirib uxlayman, o'zi kechishyapti, mana qaranglar. Daryo, lekin mazza qildim daryoda. Uxladim. O, ertalab tushdi-yu. Mazza uxlabman, lekin kecha daryoga borganimiz eslasam mazza boru. Так, televizorim qani? Eshigim qani? Chota nerealni. A mayli, keyin hal qilamiz. Xo'p, endi nima qildik-ku-na? Redruk. Ho, ko'chaga yuring. Ko'chaga yuringda, ko'chaga yuring. Ma, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Buring, yuring. Ko'chaga yuring, ko'chani ko'rsataman. Kuk. Nima bo'ldi, ey? Odam nimasi o'lib ketyapti? Yuring ko'r. Askarlar, podyom, askarlar, turinglar, askarlar, turinglar. Bo'linglar, turinglar. Ko'chada podyom, tez. Nima? To'xtanglar, jimila. Jimila. Boy. Bu tabechkalar qayerda? Shularmidi Martin? Ha. Nima? Javohir keling, Javohir, qochinglar, jimila. Orani ochinglar, nafas kerak unga. Qochinglar. Javohir. Yaxshi bo'lasiz hali. Nima bo'ldi Javohir? Men bilmayman, shunday qo'rqayotgan edim. Bitta ko'k zangor narsa keldi deb bitta urgan, o'ldirganim bilan boshqa, to'y. Shundan ketish bo'y boshqasi. Yaxshi. O'lqimas, muhimi. Bolla, olinglar buni. Martin qana, ey. Martin, bu yoqqa keling. Sizga savol. Javohir bu yerda yotgan paytda. Martin, siz nima qilib turdingiz? Redruk, uzrma, ozgina charchab uxlashga kirdim-da. Voy, Martin. Siz Javohir o'zini tashlab ketibsiz-da. Bu tabletkalar qaydan keldi bu boy? Boy degan narsa. To'xta. Boy? Uyga, bolla, uyga. Tez. Qurol, pichoqlarni olinglar, bo'linglar. Sizlar mashinada turinglar sizlar. Kelinglar, yuringlar. Mashinada turinglar sizlar. Nima? Martin men bilan yuring. Qo'yinglar tursin. Martin, keling. Siz har holda kechqurun qarang. Musulxonaning eshigiga. Musulxonaning nima bo'ldi musulxonaga bu? Bu. Musulxonaning eshigiga qani? To'xtanglar, bir narsa sinab ko'rgim keldi hozir. Tak. Bitta nimani? Patron tashlab yuboraman. Siz mana shu musturxonda bo'lib turing. Qay ketdi. Mana shu yerda bo'lib turing, qarab turing. Tak. Xonam. Xonam eshigi nimaga? Xonam eshigi yo'q, chota. Tak. Ochkim yo'qmi? Ochildi. Tak. Seyfim eshigi. Ya? Alayhissalom. Assalomu alaykum. To'xta, Krista. To'xta. Yo'q, chiqolmayman. Balakat. Hop, tez askarlar yoniga chiqishim kerak. Uf, ishmidda bu tarafdan. Yopil. Go'shni ber. Askarlar, podyom, askarlar kelinglar yonimga. Askarlar, misr marta yuringlar. Bo'yni ko'rdim, qarochi, yuringlar, chiqinglar. Bo'yni ko'rdim. Hop. Kelinglar. Kapitan Dragon, Behruz, sizlar mana bu tarafga ketinglar. Mister, qolganlar men bilan yuringlar. Javohir, Mister Martin, Smart, yuringlar men bilan. Tak, mana shu tarafga qochdi, yaramas. Yuringlar. Tak. Qayerdandir Behruz ovoz kelyaptimi? Jiming Behruz. Tak, kelamiz mana bu tarafdan. Ketdik, Smart, Javohir. Mister Martin qolib ketdimi, nima bo'ldi? Tak, kelinglar. Hop. Kapitan qolib ketma. Lava bor ekan. Sekin kelamiz. Lavada ehtiyot bo'linglar, bolalar. Mana shu tarafga ketdi. Yaramas boy. Hop. Oqotlar. Hammasi mana shu tarafga ketganday bo'ldi-da, adashmasam yo'q.
bu tarafa. İyi. Kila kila. Toxtala. Toxta. Nima bu? Nima bu, ey? Bolaz. Bola kim kimdir biladim bu uyni? Kimdir ko'rganmi? Toxtang, javohir, kirmay, kirmay. Men birinchi kiraman, har ehtimolga qarshi. Boy. Adashmasam. Ay, yaramas. Boyni uyi. Voy, yaramas. Mana bundan bizni eshitib turgan ekan rastalarimizni. Qaytdi. Sandiqlar. Tiymaylar sandiqqa. Bo'lma, bo'lma bo'lishi mumkin. Kelinglar. Eshikni qanday eshikni? Ichkariga kiraman men. Nima? Xo'p. Bu yerlarda sarsa. Nima? Buni qayerlar? Boya, boya tashlagan patronim. Boya tashlagan patronim, bolalar. Demak, demak uyimiz xavf ostida. Bolalarga aytinglar, hamma uyga yig'ilib tursin. Uyimiz xavf ostida. Smart, bo'ling, bo'ling, smart. Javohir. Kechkirlar. Qolganlarga ham aytinglar. Uydan tashlagan patronim mana shunday kelib qopti. Pazarsizlar bor, to'g'risi Musurxondan nimadir gumonim bor meni. Yuringlar, bolalar, yuringlar, yuringlar, tez tez tez. Kelinglar. Hop. Mana bitta tikonlar bor ekan, ehtiyot bo'linglar tikonlardan. Sekin o'tamiz yonidan. Rahmatjon. Kelinglar, ehtiyot bo'lib kelinglar. Mana tikonga oyoq kirib ketganmidir. Voy, voy, va namuncha baland bu yerlar. Hop, ketdik, ketdik. Uyga boramiz tezda. Tak. Yugure, yugure. Musurxonaga kirish kerak. Mana tabletchkalarni qaranglar. Kelinglar tez-tez. Bolalar. Qo'yganlar qayerda ekan endi? Sefni ham qo'riqlash kerak, eshigini yopaman xudo xolsa hozir borib. Kelinglar bolalar. Smart, qo'yganlar mayli qidirib yurishgandi. Boryapmiz. Smart, qaranglar. Smart Javohir. Javohir siz mana shu yerni qo'riqlaysiz. Smart mana bu yerni qo'riqlaysiz. Mana musurxonaning ichiga kirib. Tushundingizmi? Hech kim kelmasligi kerak. Javohir siz bu yoqqa yuring. Smart u yer emas musurxona, bu yoq. U yer nima? Vanna. Mana shu yerni qo'riqlang. Javohir yuring siz. Siz mana shu o'rta zalni qo'riqlaysiz. Xo'pmi? Men hozir sef sef to'g'rilayman. Men sefim. Tak. Vay. Nima bola? Nima bo'ldi bunga? Ishlayapti. Sefda hech kim yo'q. Tak. Meni bo'yliklarim. Palakat. Bu nima qilsam bo'ladi endi? Mayli. Men mana shu yerda bo'lmasa, ozroq to'g'irlab nima qilaman? Bo'yni uyini buzib kelaman endi. Meni sefim buzib yaramas. Krisa, askarlarni to'plashim kerak. Xo'p. Leonardo da Vinci chizganmidi? Behruz, qarang, Behruz. Xo'p. Nimani oldinglarmi? Seflardan. Nimani oldinglarmi? Kirka. Tak, olinglar kirkani bo'ldi. Jiming, Behruz. Tak, hamma kirkani olsin, qaranglar. Hozir bo'yni uyiga olib boraman hammalarni. Endi kimdir ko'rmaganda oringlarda. Hammani bo'yni uyiga olib boraman. Chiqinglar hovliga. Borib, men aytganimdan keyin buzib kelamiz, xo'pmi? Hozircha bu yerlarni buzmanglar lekin. Tak, ketdik bolalar. Yuringlar. Tak, bo'yni uyini buzib kelamiz-da. Oralarda kim ustelikom ishlatadi? Men Wi-Fi-dami? Ha, men. Bo'yni uyida ham ustelikom bo'lsa kerak, menimcha. Ha, menimcha ha. Da, bizda ko'rinadi. Tak, o'h, tushib ketdi. Otlar ketekan deydi. Ketdik. Otlan qaylar, otlan. Sheva. Murat qalas, sizimiz yaxshimiz, uydagilar yaxshi. Kelinglar, kelinglar. Bu tiymaylar bu narsalarga. Bo'yni hududida menimcha anchadan beri yashasa kerak-a boy bu Krisa. Eshigi ochiq. Demak, kelgan bay, ehtiyot bo'linglar. Arzalar bo'lishi mumkin. Tak, to'xtanglar. Aytaman, keyin buzamiz. Kiyimlarini olib ketibdi. Yaramas. Sandiq qaraymiz. Buzinglar bolalar. Mana bu sandiqni orqasidan narsalarni buzmanglar, bu quvurlarni buzmanglar. Mana bitta ularni buzmanglar, sandiqni buzmang. Smart buzmang dedim. Sandiqlarni buzmanglar, просто mana bularni buzib qo'yamiz. Ketdi, davay. Ha, boy. Chetga ketdi endi. Ha. Biz nalarni buzamiz, tak. Chiqing, ehtiyot bo'lib chiqinglar, vallohi.
Oh, çırak. Sivit gitti mi diyeyim ana ben de bunu yürüyüp. Ay, ahırda sandıktayım nasıl lan çöp gitmemiz. Buzuyla yakışıla bolla. Uzumuz zavuttan çıkılgen de bu. Uz paksadan kurmak çöpü gen şekilde. Lakin normal de aramızda yaşayabilirken eken ha? Kırışsa. Kırmızı zahirasyen böyle. Çilek yok mu? Sandık iyi. Pustoy? Pustoy? Bolla bolla. Nima? Menimcha boy betdan chiqqan bo'lsa kerak. Yurlach qidirelikcha ozgina uyini ham ancha buzib tashadik. Ta kimga go'sh kerak? Kim qorni ochadi? Menga ikkita bering. Oling. Ta ketdik bolla qaranglar. Hozir ko'chani ko'ramiz, yurib bir pas aylanaylikchi, nima qilaylikchi? Qidirelikçi boyuna. Adaş kalış yok fakat. Bak gullarına. Gullarına karayla. Kalışmayın. Otur taş adam. Alın göğsünü. Bir de korbiyemiz ha. Şu boyuna kuyular boğuluş ki adaşımızdan. Otur taşımız. Tak. Daha yap valla. Hop. Gittik hamamız. Kıdıramız onu. Valla. Ama kadar kopuk etmeyelim de. Baş taraflarda buluş geri adaşmasam. Tak. Tak gittik gittik hamamız. Kıdıramız. Boyunu yaramaz mı? O sus işi bulmet gel laba mı? Çok bir dedim. Tak. Yok maç işi bulamaz. Yok ha. Çıkın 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 çıkın. Çıkamız yıksat olup. Çok güzel. Hatta gor bor bor da adashmasam, g'orga kirishim kerak men. Yuringlar. Ansla. Davay. Shaxtada ishlab oltin palto uxlab chiqamizmi deyman. Shaxtada oltin. Ta, ketdik. Shetda bo'lish kerak. O, bola uj kech qorin chiqib qopdi-yu. Shuncha qidirdi gap alakat. Eh. Yuringlar chiqamaylar. Вообще чарчадым бар. Шахта шунчалык эм чарчатадым адаммы, эй. Эй, шахтада редрок. Шуна кирип туруп, башым ястыкка коюп уклайм ам бар. Аптечка. Яхшы аттыңда бола. Яхшы самалыла. Яхшы. Куралым, мен куралым, пистолетым. Так, үйүм эшигине уклатып кеткен ярамас. Мали яхшы самалыла кеттик. Ой, ertalabam tushib shekilli. Uxlab qopmanu. Bollaga nima qildik uni? Nastalarni ham kechqurun turib sop qo'ydim joyiga. Tak. Bollarni ovqatini berishim kerak. Bolalar. Podyom. Yo, uyg'ondinglarmi? Yaxshimisizlar? Hammalar tushunasizlar? Tak, turinglar-chi, safga. Turinglar, turinglar. Ovqatingizni olib keldim-da. Так, кеп яхшы, хоп, келе. Келе мамитке турин, жавох. Турин. Турин мамитке. Ашка турин. Так, оқат беришим керек. Так, жавохр сиз оқатыз. Марте сиз оқатыз. Драгон, асланыке, узур. Так, бердима хаммага? Эй. Эй, кучи да овоз эшитилдими? Эй. Кепке оқат етман, тоқтайла, тоқтайла. Ким чумадым? Çünkü tohta, tohta. İşini yap gitti. Kulüle sıla nalik taraf ke var illa sıla nalik taraf ke. Kep kaç yap sıla nalik taraf ke. Kep narkasla men barama. Hamela o taraf ke. Davay davay. Yaramaz. Satkı mı kuna? Oramız ekir bogenini. Tohta. Tohta indim. Kep. Siz ma satkı mısınız? Ma kıl yapsız? Yok. Neye? Ovqat yetmaganidan, kunini senga qochdim, boyda izidan.
Haa, boy mu? Karın siz boyunu kulda işlegansız, boy kanak odamı da uzun? Korsayız, her şey botudu. Bot? Avtomat diyem şulamaz mıdır? Ama ben o aldılar tanırdım ki hiç kuşunu bugün paytlarım var. Bir şey, orası bu adamın var. Bir de üyü iplak kurulma. Üyünü yok var artık, uzun üyünü. Fakat boyu dedi, kup narsası varlı üçüm daha zor durardı uzunca. Ama? Boy zor akar var ki. Kuzun ümit atardı. Bizim yeni kolu deşegendi. Kuzun ümit atardı? Siz gene mi buldun? Hazı yamalıya oturuyoruz. Hazı itti yamalıya oturuyoruz. Hazı indi makta yapsın mı buldu? Akılge karar koysa sizden yaşlıyken bulamadınız. Değil mi? Koştuk! Oh, bolla. Uzu, koştuk kutulduk şekilde. Benimce komadı. Hani, hadi ihtimale karşı. İyi, boy. Boy mu? Çavakır. Sizi toş neyin de bes kuruluptan çapaman. Yok. Bolla. Bir nima qilib qochib qutuldik a. Uydan amancha uzoqlashib ketdik shekilli. Qaranglar bolalar. Xullas, kelinglar yaqinroq menga yaqinroq kelinglar. Qo'ya bordi qaranglar. Boyni qachon yomonlasak yo nimadir informatsiya berilyaptimi? Boy qachon gapirsak boyni ehtiyot bo'linglar. Nima zarabcha borish kerak qaranglar. Boyni qachon yomonlasak yonimizga kelib qolyapti, to'g'rimi? Shuning uchun qo'ya bordi. Hozir kattaroq bir o'ra qazimiz, o'ra qazib turib boyni topamiz. Boyun şu yok aldab ab kilip oraya çırı varamız. Hop oranı kavlaştılarını zor atırıyla karıyla. Oranı kavlaştılarını maşitke oraya kavlayamız. Biz bana üç kişi, Türk kişi cevahıdan taşkarı. Biz polni oranı sulan tozalap numakı biramızdı. Fakat onaka tuzaklarına sulan gelse injinersiz bana kimizden bilin durup da karayın. Siz takide katıra şu nayza payza içki numalarını tuğula birasız ama aile mi? Aha ben tuğulayım ben özüm. Bol bol. Qo'ygan hammamizni ishga kirishamiz. Qani davay ketdik bo'lmasa. O, tak, bolalar vobshe charchadi-ku, a. Ha, yo, ura ham lekin normalni chiqdi-da. Bu odam tushgandan keyin qaytib chiqaman. Ularni qaranglar. Bular, qara, qaranglar. Biz mashitgacha kavladik. Nimani qaranglar? Javohir kuchlidigini. Pastgacha mashitgacha kavladi. Qo'yil lekin bor-u. Tagini beton qildilar. Qara. Tagini beton qilib injener-da, yaxshi bola-da, o'zimizning bola. Bilasizmi? Ama menga yordam bergan bu bola. Oldin boyni uyini uxlatganmiz-u, sizlar ham bordinglar. O'shanda bu bola menga yordam berganda. Hammasini shu tufayli boyni uyini umarib chiqqanmiz. Endi bolalar qaranglar. Ya'ni urani kalashka keladi. Endi boyni topishimiz kerak. Boyni topib, o'raga tashlaymiz, tushundinglarmi? Ha. Bo'lmincha biz uy tarafda bo'lishimiz kerak. Bizning fikrimiz. Ha. Bizning fikrimiz juda ham ajoyib. To'g'ri, to'g'ri. Mashinadan kelayotganimizda ikki tarafga tarqaylarda bolalar. Boy, bo'lmas oraga tushib ketishlar. Uzoqqa ketib qolmanglar, uzoqqa ketib qolmanglar. Boy oraga tushib ketsa, ashuna kelishimiz kerak-da. Tak, bo'lmasa bu uyimiz tarafda bo'lishi kerak. Bandrol to'p bilan to'q tomonga ketib, ko'galar dengiz tomonga. Ha, uzoqqa ketishlar shart emas. Tak, boy. O, boy. Ha, Krisa. Bu yoqqa arjasi bor ekan, bolalar. Bolalar arjasi bor ekan, ehtiyot bo'linglar. Ketinglar, ketinglar. Voy. Ma. Vot. Ani boyni turishini qara to'xtanglar mana shu boyni mana shu sahnalarni qaranglar turishini qaranglar bechora umid ko'zlari bilan bizga boqib turibdi ko'ryapsizlarmi mana shunaqa bo'ladi boy bo'ldi qaranglar boy eshit seni kuning mana shu yerda bitadi tushundingmi sen oxirgi so'zingni aytasan oxirgi so'zingni ayt seni ustingdan kun boramiz nima qayerga kirib ketdi Vay rasim bor ekan. Bola, bu pasini kim qildi deb aytdi? Hamay qo'lini ko'tarib. Nima? Javohir kerak emas, Javohir, iltimos. Javohir siz axir sotqinmasiz. Bo'ldi, tushamiz, bola, tushinglar. Bo'ldi. Ha, yaramas. Siz bo'ldi, otmanglar, iltimos. Bularga ziyon yetkazmanglar. Bular o'zimiz emas, sotqinmas bular. Nima xohlaysizlar bizdan? Kiyimlarni. Nima xohlaysizlar? Voy, iltimos, ishlarsa kerak emas. Ularni yo'q qiling. Yo'q qiling. Bola, kerak emas, iltimos, otmanglar. Bola, kerak emas. Bola.